Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun avzorimiz морской тапочка, морской krossovkalar haqida bo'ladi. Bir-biridan chiroyli bo'lgan, сеточный, bahor yozga mo'ljallangan ishlarimiz. Sifatlari zo'r. Bular O'zbekiston mahsulotlari bor, Xitoylar bor. O'zimizda chiqarilgan, Xitoy bilan birga bir chiqarilgan ishlar bor. O'zimizda, mana bular ham o'zimizda chiqqan. Lekin sifatlari вообще dahshat. Ko'rishlar mumkin. Razmerlari buni 39 dan 44 gacha, 39, 43, 40, 44 shunaqa bo'ladi. Mana ishlar ham Xitoy ishlar. Xitoyda o'zidan kelgan, lekin вообще tiniq narsa ekan. Yangilik bular, hammasi yangilik tovarlar, yengil. Mana brend siznikimidi? Buni mana rasvetkalari hozir mana shular bor. Seriyalar bor mana. Keyin arzon so'raganlarga bunaqa arzon ishlar ham bor, 50 ming atrofida narxi. Narxlar arzon chiqadi bular. Выбор вообще ko'p. Морской gruppamizni qoldiraman. Морской женский gruppamiz bor. Kimga agar erkaklar tovari kerak bo'ladigan bo'lsa, shunda o'tib yozsalaring, man sizlarga tashlab beraman. Mana Adidaslar ham, bular ham yangi partiya keldi. Kelganiga bir 3-4 kun bo'ldi. Xitoydan prям keldi. Hammasi ходовой, internetda ham zo'r sotasizlar, bozorda ham dahshat zo'r ketadi, xudo xohlasa. Mana bular ham o'zimizni kosiblarning ishi, lekin sifatlari zo'r. Sifati kilolarga javob beriladi, xudo xohlasa. Kilay qo'yib yuborish degan narsalar bo'lmaydi. Buni usti teri buni. Usti polni teri buni. Svetlarimiz serob. Shu gruppa qoldiraman. O'tib yozsalaring o'sha yerda ham rasvetkalar xudo xohlasa bo'ladi. Rasmlarni joylab qo'yib qo'yamiz. Narxlari 80 ming atrofida bo'ladi, 100 ming atrofida bo'ladi. Mana bular ham mana boslar Xitoydan kelgan, bular ham Xitoydagi. Yozib qo'ydimi? Aniq joyga qo'yib. Agar yana ham arzonroq обувь so'rasalar, ya'ni arzon 15 ming, 20 minglik обувь lar so'rasalar, ular ham bor gruppada. Yozsalar ularni ham tashlab beramiz narxlari bilan. Bular endi original so'raganlar uchun internetda sotaman yoki shunaqa qimmat, yaxshi sifatli narsa sotaman deganlar uchun yaxshi выбор lar qilib beramiz, xudo xohlasa. Mana bu turishi qo'pol bo'lgan bilan, lekin вообще yengil ekan. Nimasi ham, seriyasi ham yaxshi sifatli seriya, oyoqni juda ochiq terlatib nima qilib yubormaydi. Bu ham razmerlari shu 40 dan 44 gacha yoki 39 46 talik chiqadi. Sketcheslar ham bor mana. Bular ham hammasi mana shu тапочка lar yangilik kelgan тапочка lar. Skechers so'raganlarga mana Skechers ham bor, тапочка si bu. Tay qismi ham oyoq zo'r o'rnashadi, oyoq nima deydi? O'ngga chapga ketib qolmaysiz xullas. Hamma rasvetkalarimiz bor. Sketcheslar ham bor mana. Sketcheslar ham bir 90 ming, 100 ming atrofida chiqadi narxi bularni ham. Nike'lar bor. Bos so'raganlarga mana bos bor. Gruppa qoldiramiz, nomerlar yozib qoldiramiz. Agar qiziq bo'lsa, сразу o'tib yozsalaring. Gruppani topolmasanglar, menga yozinglar Telegramda, kanalda tashlab beraman. Bunaqa mana mana makasimalar ham chiqadi, letniy. Bahor yozga bular. Выбор larimiz serob, o'tib yozaverasizlar. Nomerlar qoldirganmiz, xudo xohlasa. Aloqa dastlabki hamma joyga bor. Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikistonga ham chiqarib beramiz, O'zbekistonni ham hamma joyga bor. Hamma joyga chiqarib berilaveradi. Olasalar ham uygacha desalar, uylargacha ham yetkazib beraveramiz. Muammo emas. Dastlabki kuni Vodiy Toshkentgacha bir kunda boradi. Agar undan tepada, masalan, Voha tarafdan bo'lsangiz, Nukus, Qoraqalpog'istondan bo'lsangiz, Buxoro, Samarqandlardan bo'lsangiz, 2-3 kunda boradi. Dastlabki nimasi unaqa qimmat bo'lmaydi yo'l kirosi. Masalan, bir pachka narsa olsangiz, 5-6 ming so'mdan har bir donasiga to'g'ri keladi. Masalan, mana shuni pachkasi 500 ming bo'lsa, sizga yo'l kirosi bilan 550 ming, 530, 540 larga to'g'ri keladi. Shu yozaverasizlar, qanaqa savollar bo'lsa beraverasizlar. Qanaqadir takliflar bo'lsa, kommentariyaga yozinglar, like bosinglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar.